Mana hammamizni o'zimizga yarasha g'am, tashvish, o'y fikrlar, o'ylantirgan muammolar bor. Qalbimizni, kallamizni egallagan. Beg'am odam yo'q-da, agar aql hushi joyida bo'lsa edi. Endi Rasululloh aytayaptilar, hamma g'amni bitta g'amga almashtir. Tirikchilik, sog'lik, bola chaqa, tinchlik, qo'yingki, sanog'i yo'q bu g'amlarimizni. Shu g'amlarni hammasini bitta g'amga almashtirgin. Allohni rozi qilaman degan g'amga almashtirgin. Kafahullohu hammad dunyahu. Kim shunday qilsa, Alloh bu insonni dunyo g'amlariga o'zi kifoya qiladi. Ehtimol kimgadir bu og'ir tuyular, ehtimol kimnidir tushunishi qiyin bo'lar. Qanday endi shunaqa qilib qo'ysam hamma yo'g'im hal bo'lib qoladi. Rasululloh shunday dedilarmi, demak shunday bo'ladi. Chunki u zot as-sodiqul masduq bo'lgan zot. Endi sen ishonmayapsanmi? Bu seni muammoing. Endi seni muammoing hal bo'lmaydi. Chunki sen Rasulullohning va'dasiga ikkilanyapsan.